Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Iris serialining mashhur oltiligi hozir nima bilan band? Siz 2010-yilda ko'rgan Iris tarixdagi eng qimmat serial. Uning bir seriyasini suratga olish uchun 22 million AQSh dollari sarflangan bo'lib, serialda tasodifan Janubiy va Shimoliy Koreyani birlashtirishi kerak bo'lgan maxsus sirli harbiy otryadga tushib qolgan ikki do'st haqida hikoya qilinadi. Lee Byung-hun 1970-yil 12-iyulda tavallud topgan. Aktyor, xonanda, model Lee Byung-hun Iris 2009-yil seriallari orqali mashhurlikka erishgan. Serialda Janubiy Koreya maxsus kuchlari bilan xizmat qilgan askar Hyun Jun hayotda mayda-chuyda narsalarga ahamiyat bermagan, vizual xotirasi kuchli, eng yaxshi atletika qobiliyatiga ega va qurollardan foydalanishga usta bo'ladi. Aktyor 2013-yilda aktrisa Lee Min Chjan bilan turmush qurgan. Juftlik 2015-yil may oyida o'g'il farzandli bo'ldi. Kim Tae-hee 1980-yil 29-martta tavallud topgan. Aktyorlik karyerasini 2001-yilda boshlagan. Aktrisa 20ga yaqin mukofotlar sovrindori. Iris serialida harbiy otryad tarkibida jamoa yetakchisi sifatida faoliyat olib borgan. U go'zalligi va g'amxo'rligi bilan otryadda mehr qozongan. Shu yilning 19-yanvarida Jun Ji-hon ismli aktyor bilan turmush qurgan. Aktrisaning agenti may oyida juftlik farzand kutayotganini ma'lum qilgan edi. Jung Jo-ho aktyor 1970-yil 1-oktyabrda tavallud topgan. Aktyorlik karyerasini 1997-yilda boshlagan. 2011-yilda teleboshlovchi Lee Ha-jung bilan turmush qurgan. Hyun Jun bilan birga o'sgan Sa-woo do'st bo'lib, ikkisi ham juda mas'uliyatli. Maxsus otryad a'zolari sifatida ular tez-tez shiddatli musobaqalarda qatnashishadi va maxsus harbiy otryadga qo'shilganidan so'ng Cho Sung-hinning mehrini qozonish uchun raqobatlashishadi. Kim Song-wo aktyor 1969-yil 24-fevralda tavallud topgan. İlk marta 1990-yilda filmda suratga tushishni boshlagan. 10ga yaqin mukofotlar sovrindori. Tajribali va qat'iy qarashlari bilan Park Cheol yosh diplomatik missiyalarda davlat rahbarlarini kuzatib borish va himoya qilish uchun mas'ul bo'lgan. Shimoliy Koreya xavfsizlik guruhining rahbari. U birinchi navbatda Vengriyadagi siyosiy qarama-qarshilikka duch kelgani sababli Kim Hon Junni uchratadi. Kim So-yeon aktrisa 1980-yil 2-noyabrda tavallud topgan. Aktyorlik sohasiga 1994-yilda kirib kelgan. Bunga qadar 20ga yaqin mukofotlar sovrindori bo'lgan taniqli aktrisa shu yilning iyun oyida aktyor Lee Sang-wo bilan turmush qurgan. Bunday maqomga erishgan kamdan-kam ayollardan biri bo'lishiga qaramay, Kim Seo-hwa Shimoliy Koreya xavfsizlik kuchlarida o'z hamkasblarining ishonchiga va e'tiboriga sazovor bo'ladi. Top. Mashhur oltilikdagi eng yosh aktyor 1987-yil 4-yanvarda tavallud topgan. Aktyorlikdan tashqari xonandalikda ham katta yutuqlarga erishgan. Aktyorlik karyerasini 2008-yilda boshlagan. Sirli bir tashkilot uchun ishlaydigan sirli qotil. Vik faqat janob qora deb tanilgan bir kishiga javob beradi. Ko'rinishidan koreyska o'xshasida kelib chiqishi noma'lum. U ingliz va koreys tillarida yaxshi muloqot qiladi. Ko'pincha u siyosat maqsadlarini bartaraf etish va uning buyruqlarini qabul qilish, shuningdek, yo'q qilish kabi vazifalarni o'z zimmasiga yuklaydi. Ma'lumotlarimiz bilan sizlarni qisqacha tanishtirib o'tdik. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang.